Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Kanalimizni muntazam kuzatib kelayotgan bizni aziz muxlislarimiz. Hurmatli obunachilar, va nihoyat mana lili piyozlarimizni sotuvga qo'ydik. Hurmatli obunachilar, mana ozgina sotuvga qo'ygunimizcha ozgina o'sib ketdi. Ну, qaytanga yaxshi. Ekkanimizdan keyin сразу gullashni boshlaydi. Bularimiz hozir bizda menorka sortlari shunaqa chiroyli chiroyli keldi. Hurmatli obunachilar, bular menorka, ya'ni оранжевый sortlarimiz. Undan keyin bu manovi o'ta gibrid, katta bo'lib ketadigan, gigant sort bo'lib ketadigan Yellowven degan sortimizdan, hurmatli obunachilar, bular. А так, mana bu joyda mana Erkalona. Bular ikkitalik ekan piyozlari. Mana ikkitalik. Bu Lorino, hozir bizda Lorino, bular piyozi bittalik, lekin holatlari yaxshi. Undan keyin mana bu sortimiz, mana ko'rganingizdek o'ta gibrid, bu ham juda ham chiroyli holatda, hurmatli obunachilar. Keyin bizda Kelso bor еще. Kelso, buni hozir, buni ham mana holati yaxshi, hurmatli obunachilar. Bunimiz hozir Kalabriya sortimiz. Ozgina o'sganroq, tagida o'smaganlari ham bor. Hozir mana Kalabriya sortimiz. Undan keyingi sortimiz bu mana Tampa, ya'ni sariq, sap sariq sortimizdan, hurmatli obunachilar, mana. Holatlari yaxshi. Hozir mana bu ichiga o'sib ketibdi. Har xil. Neksa bo'laveradi. Mana. Undan keyin bu mana Starfighter degan sortimiz, hurmatli obunachilar. Chiroyli sortimiz. Bunimiz ham mana holatlari yaxshi. Endi zakaz qilishga ulgurib qolinglar. Tezda tezda chiqazamiz. Ekib olasizlar, xudo xohlasa 1,5 oydan keyin gullashni boshlashadi, hurmatli obunachilar. Hurmatli obunachilar, mana hozir ozgina o'sganroq, ko'rganinglardek. Ну, bu zarar qilmaydi, ekib qo'yamiz. Mana shu joygacha, mana tomir chiqqan joydan mana shu joygacha ekib qo'yamiz. U yog'i gulaveradi, hurmatli obunachilar. Zakazlarni shu 1-2 kun ichida qabul qilamiz, полный. Telegram kanalga ham qo'yamiz ranglarini, nimalarni. Keyin Telegramga, личка larimizga zakazlar tashlasanglar bo'ladi, hurmatli obunachilar. Hozir описание ga, kommentariyaga закрепить qilib qo'yamiz Telegram kanalimiz ссылка sini, o'sha joydan личка mizga o'tib zakaz qilsanglar bo'laveradi, hurmatli obunachilar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.